birinchisi birinchi omil qur'on yodlashda o'sha yoshning muhimligi aytilinadi olimlar taxriban o'sha 5 yoshdan deydi 23 yoshgacha bo'lgan yoshni davrni yodlash bir nihoyatda oson bo'lgan yoddan chiqarish esa sekin bo'ladigan bir yosh ekanligini hisobga olib qur'on yodlashda deydi o'sha oltin bir davr ekanligini nima qiladi aytdiaytishadi shuning uchun o'sha besh yoshdan yigirma uch yoshgacha bo'lgan yoshni o'sha vaqtni davrni qur'on yodlashdagi oltin davr deb nomlaganlar ammo ammo o'sha masalan yigirma uch yoshdan keyingi insonda yodlash qobiliyati nima qiladi susayadidagi unga tushunish fahmlash o'sha malakasi ortadi shu sababdan ham bu yoshda yodlash juda sust unutish esa tez bo'ladi shuning uchun yuqoridagi o'sha aytganimiz yoshlik o'sha damlarini unumli foydalanib qolish kerak ekanligini aytilmoqda lekin bu yigirma uch yoshdan keyin yodlay olmaydi degan nima bir xulosa kelib qolmashimiz kerak albatta balki bundan maqsad kishi qanchalik yosh bo'lsa yodlash qobiliyati shunchalik kuchli va mustahkam bo'lishini nima qilyapti aytmoqda imom abu hanifa qiroat ilmini imom osimda o'qib o'rgandi imom abu hanifa qiroat ilmini kimda imom osimda o'qib o'rgandilar u kishining o'sha o'zlariga xos bir qiroatlari yo'q edi ya'ni imom osim qiroatida o'qir edilar keyinchalik imom abu hanifa rohmatulloh alayh katta yoshga kirib fiq ilmida peshqadam bo'lganlarida imom osim abu hanifa rohmatulloh alayhni huzurlariga fiq ilmini o'rganib o'rgangani nima qilib kelib siz bizning oldimizga yoshligimizda kelgan edingiz biz esa sizning huzuringizda qariganda keldik degan o'sha mashhur gaplari bor bu o'sha abu hanifa rahmatulloh alayhi bilan imom osim o'rtalasidagi bo'lgan bir holat ajoyib bir qissa ya'ni